Assalomu alaykum. Dilana, qalaysan? Va alaykum assalom. Rahmat, tog'a. Labbay. Ha, o'sha kuni iymon haqida gaplashgandik-a? Aha. Iymon nima edi? Iymon Alloh taologa ishonish. Bo'ldimi? Shu xolosmi? Yo'q. Xo'sh, iymonda 7 ta farz bor. Farz? Aha. Nima u farz? Farzmi? Farz Allohning buyrug'i degani. Qur'onda buyurilgan narsalar farz bo'ladi. Farzni bajarganlar dunyoda eng baxtli odamlar bo'ladi. Chunki Allohning buyrug'ini bajarganlar jannatga tushadi. Ha. Masalan, qaysi buyruqlar? Masalan, Islomning 5 ta ustuni bor-ku. Qaysi? Iymon, namoz, roza, zakot, haj. Xo'sh. Mana shularni qilish farz-da? Qoyil. Buni ham ustozlardan o'rganganmisan? Ha-da. Alloh rozi bo'lsin o'sha ustozlaringdan. Xo'sh. Farz nimaligini bildik. Islomdagi 5 ta ustunni bildik. Endi o'sha iymondagi 7 ta farzni ham aytchi. Xo'p, iymonda 7 ta farz bor. Aha. Birinchi, Allohga iymon keltirish. Ikkinchi, Allohning farishtalariga iymon keltirish. Uchinchi, Allohning kitoblariga iymon keltirish. To'rtinchi, Allohning payg'ambarlariga iymon keltirish. Beshinchi, oxirat kuniga iymon keltirish. Oltinchi, taqdirga, ya'ni yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan ekaniga iymon keltirish. Yettinchi, oxiratda qayta tirilishga iymon keltirish. Mashalloh. Qoyil. Tog'a? Labbay. O'zichi, dodam aytganlar. Biz yoshligimizda ustozlarimiz Islomda 40 ta farzni yodlatishgan. Oho, 40 ta? O'sha 40 ta farzni menga ham aytib berganlar. Men yodlab olganman. 40 ta farzni-ya? Ha? Yo'q, ishonmayman. Qani aytib berchi bo'lmasam? Mana, boyki Islomda 5 ta farz. Ha. Iymon, namoz, roza, zakot, haj. 5 ta bo'ldi. Keyin iymondagi 7 ta farz. Xo'p. Allohga, farishtalarga, kitoblariga, payg'ambarlariga, oxirat kuniga, taqdirga va qayta tirilishga iymon keltirish. 5 ta, 7 ta, 12 ta bo'ldi. Aha. Keyin tahoratda 4 ta farz bor. Sanaymiz. Birinchisi, yuzni yuvish. Ikkinchisi, qo'lni yuvish tirsaklari bilan. Uchinchisi, boshga masx tortish. 4 dan bir qismiga. To'rtinchisi, oyoqni yuvish to'piqlari bilan. 16 ta bo'ldi. Keyin g'usulda 3 ta farz bor. Xo'sh. Birinchi, og'izni yaxshilab yuvish. Ikkinchi, burunni yaxshilab suv tortib yuvish. Uchinchi, badanni hamma joyini yuvish. Qoyil, 19 ta bo'ldi. Keyin tayammumda 4 ta farz bor ekan. Yo'q, davom etamiz. Birinchi, niyat qilish. Ikkinchi, toptoza tuproq topish. Uchinchi, ikki qo'lini o'sha tuproqqa urib, yuzga surtish. To'rtinchi, keyin yana qo'lini tuproqqa urib, ikki qo'liga surtish. Tirsagi bilan qo'shib. 23 ta bo'ldi. Ha. Keyinchi? Keyin namozda 12 ta farz bor. 6 tasi namozdan oldi. Aha. Birinchi, tahoratli bo'lish, ya'ni toptoza bo'lish farz. Ikkinchi, toptoza kiyim kiyib, avratni yopish farz. Uchinchi, toptoza joyda o'qish farz yoki joy namozda. To'rtinchi, namoz vaqti kirgan bo'lishi farz. 5-chi qibla tomonga qarab o'qish farz. 6-chi niyat qilish farz. Yaxshi, 29 ta bo'ldi. Namozning ichida 6 ta farz bor. Aha. 1-chi Allohu akbar deb takbir aytib boshlash farz. 2-chi tik turish farz. 3-chi Qur'ondan oyat yoki sura o'qish farz. 4-chi ruku qilish farz. 5-chi sajda qilish farz. 6-chi oxirga o'tirish farz. Qoyil, 35 ta bo'ldi. Yana 5 ta qoldi. Aha, oxirgi 5 ta farz. Qani? Birinchisi ilm olish farz. Ikkinchisi yaxshi ishga buyurish, yomon ishdan qaytarish farz. Uchinchisi poklik ilmini bilish farz. To'rtinchisi halol kasb qilish farz. Beshinchisi pokiza halol narsalarni yeyish farz. Mashalloh. Dilana, rostdan ham 40 ta bo'ldi. Dodam yoshligidan mana shu 40 ta farzni yoddan bilgan ekanlar. Shuncha ma'lumotlab oldim. Mashalloh, rosa bilag'onsan-a? Men bilaman, deysh naqa. Baraka topgin. Dilana, Alloh rozi bo'lsin sendan. Bo'ldi, endi men ham yodlab olaman mana shu 40 ta farzni. Ha, shunaqa qiling. Ko'pini bilaman, lekin hech sanab ko'rmagan ekanman-e. Men hammasini bilaman. Mashalloh. Qani bolalar? Qani bolalar? O'g'il bolalar va qiz bolalar. Ha. Sizlar ham bilasizlarmi mana shu 40 ta farzni? Men bilaman. Xo'p, endi bolalar ham yodlab olishsin. Azizlar,
bu tinglaganlaringizdan manfaat topsangiz Allohdan, xato va nuqsonlar bo'lsa, kamina xodimingizdan deb bilgaysiz.